Ibrahim. Ibrahim qaynotang olamdan o'tibdi. Eshitdim. Eshitdim. Seni orqangdan qarilarni ko'rganman. Pishkayda bo'lganman. Shokatlarda bo'lganman. Hammasi bo'ldi. Va qanaqa bo'ldi? Endi hozir qaynotang ham olamdan o'tibdi. Patoga borishim kerakmi? Ha? Boray desam bora olmayman mana. Qanday qilib boraman? Hech iloji yo'q borishda. Xafa bo'lmagin. Sohibi o'tdi. O'sha olamda borolmadim. Hassa tayoq bilan zo'rg'a poyiga chiqyapman. Meni nimcha hollashding. Meni nimcha hollashding, eshityapsanmi? Uzumi tagida uzum yeb yotibsanmi? Yo uzumni ko'tarib bozorga olib borib sotib yuribsizlarmi? Kalashni orqasini bosib. Somtirab. Ke nomard ke umid bilan tuqqanman. Besh qizim bor, 3 o'g'lim bor. 3 o'g'limdan bittasi ila bor oldimda. Akayev bilan o'qigan Muhammad Solih o'g'lim o'lib ketdi. Ibrahim degan o'g'lim kalachini orqasini bosib, o'zini eshigini, qaynotani eshigini qorab yuribdi, kishini kirini so'rib. Ke nomard bir kelib ket. Bir kun yotsang yot, yotmasang ket. Sahar tursang lipillab kelasan. Ma'da aytib ketishgan ekan-ku, kelaman, kelaman deb. Sinfdoshlaring aytdi. Ibrahim kelmadi-yu deb. Ay, Ibrahim atini topolmay yuribdi, qaynota o'lib ketib dedim. Ibrahim jinni kelib ket. Sahar kechqurun g'amingni g'amlab qo'y. Sahar.